O'zbekiston hududida afg'on harbiy vertolyoti urib tushirildimi? Buxoroda salonida maktab o'quvchilari bo'lgan avtobus yo'l transport hodisasiga uchradi. Qurbonlar bor. Kim bo'lishidan qat'iy nazar qonun buzarga nisbatan jazo muqarrar. Mirziyoyev va Samarqanddagi holat haqida. Buxoro ichki ishlar boshqarmasi xodimlari narkotik savdosiga aralashgani aniqlandi. Tashabbusli byudjetga ovoz yig'ayotgan fuqaroni nega ichki ishlar boshqarmasi xodimlari olib ketdi? Taliban rasmiylari O'zbekiston muftisi bilan uchrashdi. Diqqat, farzandingizga Allohning farzi bo'lmoq namoz o'qishni o'rgatuvchi joynamoz hadya qiling. Joynamoz o'zbek tilida yanada mukammal o'rganish uchun namoz o'qishni o'rganadigan ovozli birinchi joynamoz. 5 vaqt namozni to'liq o'rgatadi. Farz va sunnat alohida o'rgatiladi. Buyurtma berish uchun ekraningizdagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. O'zbekiston hududida afg'on harbiy vertolyoti urib tushirildimi? Ijtimoiy tarmoqlarda Afg'oniston va O'zbekiston chegarasida afg'on harbiy vertolyoti urib tushirilgani to'g'risida xabarlar tarqaldi. O'zbekiston Mudofaa vazirligi bunga munosabat bildirdi. Ma'lum qilinishicha, ushbu xabarlar hech qanday asosga ega emas va haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Ommaviy axborot vositalari vakillari va ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilaridan faqat rasmiy ma'lumotlarga tayanishlarini so'rab qolamiz. Asoslanmagan yolg'on xabar tarqatganligi uchun javobgarlik mavjudligini eslatib o'tamiz, deyiladi vazirlik bayonotida. Buxoroda salonida maktab o'quvchilari bo'lgan avtobus yo'l transport hodisasiga uchradi. Qurbonlar bor. Buxoroda avtobus hamda yuk avtomobili ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Bu haqda Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi matbuot xizmati xabar bermoqda. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, 2024-yil 18-mart kuni soat 10:30 atrofida Buxoro viloyati Qo'gon tumani hududidan o'tuvchi A380B avtomobil yo'lining 32-kilometrida hamda 4R69 avtomobil yo'lining 6-kilometri kesishgan tartibga solingan chorrahada 1991-yilda tug'ilgan haydovchi OSH boshqaruvida bo'lgan avtobus hamda 1984-yilda tug'ilgan haydovchi MM boshqaruvida bo'lgan yuk avtomobili ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Yo'l transport hodisasi natijasida bir nafar avtobus yo'lovchisi og'ir tan jarohatlari bilan shifoxonada vafot etgan. Shuningdek, bir nafar yo'lovchi tan jarohati olgan bo'lib, 25 nafar yo'lovchi ularga birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatilgan. Hodisa yuzasidan tergovoldi surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Buxoro ichki ishlar boshqarmasi xodimlari narkotik savdosiga aralashgani aniqlandi. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasining 2 nafar ofitser xodimi qo'lga olindi. Bu haqda ichki ishlar vaziri matbuot kotibi Shohruh Yosif ma'lum qildi. Bildirilishicha, joriy yilning 16-mart kuni ushbu 2 xodim giyohvand moddalarning noqonuniy aylanmasiga aralashgani aniqlanib, hamkor tashkilotlar bilan birgalikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida jinoyat ustida ushlangan. Hozirda holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 25-moddasi, 273-moddasi, 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov harakatlari olib borilmoqda. Taliban rasmiylari O'zbekiston muftisi bilan uchrashdi. Afg'onistondagi muvaqqat hukumatning haj va diniy ishlar vaziri vazifasini bajaruvchi Nur Muhammad Soqib O'zbekiston muftisi Shayx Nuriddin Xoliq Nazarov bilan uchrashdi. Bu haqda vazirlik matbuot xizmati xabar berdi. Qayd etilishicha, mehmonlarni Islom Karimov nomidagi Toshkent xalqaro aeroportidan muftiy Nuriddin Xoliq Nazarov va Afg'onistonning Toshkentdagi elchixonasi xodimlari kutib olgan. Har ikki tomon o'zaro aloqalarni mustahkamlash va rivojlantirish, yaqin hamkorlik qilish, Afg'oniston va O'zbekiston ulamolari o'rtasidagi hamkorlikni jadallashtirish va takomillashtirish, masjid va maktablar ta'limi sohasida o'zaro tajriba almashish, din masalalari muhokama qilingan. Bildirilishicha, delegatsiya boshqa hukumat vakillari bilan uchrashishdan tashqari Samarqand va Buxoro islom markazlarida ham bo'ladi. Tashabbusli byudjetga ovoz yig'ayotgan fuqaroni nega ichki ishlar boshqarmasi xodimlari olib ketdi? Ijtimoiy tarmoqlarda Farg'onada tashabbusli byudjetga ovoz yig'ayotgan fuqaroni ichki ishlar xodimlari olib ketgani haqida xabarlar tarqaldi. Holat yuzasidan ichki ishlar boshqarmasi holatga izoh berdi. Ma'lum bo'lishicha, 18-mart kuni fuqaro SHQ tanishlari bilan O'zbekiston tumani Yaypan bozori oldida yo'lning qatnov qismida avtomashinalarga xalaqit berib,
odamlarni atrofiga to'plab tashabbusli budjetga ovoz yig'ayotgan paytda shu yerdagi fuqaroning telefoni yerga tushib ketgani uchun o'zaro kelishmovchilik kelib chiqqan. Shu sababli ichki ishlar organi xodimlari u yerga yetib borgan. Xodimlar kelishmovchilikni bartaraf qilib, fuqaro SHQ'ga yo'l chetida turib faoliyatini davom ettirishi tushuntirilganda, u xodimlarning qonuniy talabiga bo'ysunmasdan faol qarshilik ko'rsatgan. Mazkur holat yuzasidan fuqaro SHQ'ga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 194-moddasiga asosan hujjatlar rasmiylashtirilib, sud organiga taqdim qilingan. Sud fuqaro SHQ'ga nisbatan bazaviy hisoblashning 4 baravari miqdorida jarima jazosi tayinlangan. Kim bo'lishidan qat'iy nazar qonun buzarga nisbatan jazo muqarrar. Mirziyoyeva Samarqanddagi holat haqida. Avvalroq Samarqandda 13 yashar bola oyog'idan kishanlangan holda topilgani haqida xabar bergan edik. Voqea yuzasidan O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning kenja qizi Ijtimoiy himoya agentligi direktorining birinchi o'rinbosari Shahnoza Mirziyoyeva ham munosabat bildirdi. Jamoatchilikni larzaga keltirgan bu hodisa ko'rilayotgan chora-tadbirlar bolalarga nisbatan zo'ravonlik holatlariga barham berish uchun hali yetarli emasligini ko'rsatib qo'ydi. Qolaversa, bu qonunbuzarlik barchamiz uchun muborak Ramazon oyida sodir etilgani kishini battar qayg'uga soladi, deydi Mirziyoyeva. U mamlakatda birorta ham voyaga yetmagan shaxs bunday holatga tushib qolmasligi uchun jamiyatda bolalarga nisbatan zo'ravonlikning har qanday ko'rinishiga nisbatan murosasiz munosabat shakllanishi yo'lidagi sa'y-harakatlarini davom ettirishini ta'kidlagan. Shuningdek, Mirziyoyeva mazkur jinoyat fosh bo'lishiga hissa qo'shgan, o'z vaqtida ichki ishlar organlariga xabar bergan jamoatchilik vakillariga minnatdorlik bildirdi. Samarqandda ro'y bergan voqea Ijtimoiy himoya milliy agentligi tomonidan nazoratga olingan. Biroq biz quruq bayonot bilan cheklanib qolmay, jabrlanuvchining sog'lomlashtirilishi, ta'lim olishi va normal sharoitda yashashi uchun barcha zarur sharoitlar yaratilishi uchun g'amxo'rlik ko'rsatadi. Kim bo'lishidan qat'iy nazar qonun buzarga nisbatan jazo muqarrarligi ta'minlanishiga ishontirib qolaman, deydi Mirziyoyeva. Bolalar ombudsmanining ma'lum qilishicha, 2011-yilda tug'ilgan SSH Paxtachi tumani Qalqon Jasorat harbiy sport maktabining 6-sinfida o'qiydi. SSHning vasiylari JS va EMlar mazkur maktab o'qituvchisi HSni chaqirib, xulq og'irligi tufayli bolani Samarqand viloyati voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markaziga olib borishni so'ragan. 2024-yil 16-mart kuni o'qituvchining mashinasiga bolaning vasiysi JS go'yoki avtomashinadan tushib qochib ketmasin degan vaj bilan mashinaning orqa o'rindig'ida g'ayriqonuniy tarzda bolaning oyoqlarini temir zanjir bilan bog'lab qo'yganligi aniqlangan.